Assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari, salomatmisizlar? Sort Cabrillo. Judayam chiroyli holatda yetib kelyapti. Отбор. Bor. Judayam zo'r. Xudo xohlasa, remontant sortlarimiz. Doimiy terim bo'lyapti. Bu yerda kecha terganmiz, yana teryapmiz. Hozir termoqchi degan urog'i yomg'ir yog'yapti, yomg'irdan keyin teramiz. Sergib olgandan keyin. Asosan Cabrillo отбор chiqadi. Yozda ustiga setka yopamiz. Undan keyin doimiy terim qilsak bo'ladi. Shunaqa holatda Cabrillolarimiz. Kattaliklar. Bismillah. Mazasi ham zo'r. Mazasi ham chiroyli. Kimga ko'chatlar kerak bo'lsa, nomerlarimizni qoldirganmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.